Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosish esingizdan chiqmasin. Like bosgan insonlardan Alloh o'z marhamatini ayamasin. Turkiya tarixining asosini tashkil etuvchi Usmoniylar sulolasi ne sultonlarni, ne shahzodalarni ko'rmadi. Biroq ularning orasidan barmoq bilan sanarliligina tarix zarvaraqlariga o'z ismini o'chmas harflar bilan bita oldi xolos. Shulardan biri Usmoniylar imperiyasining 10-chi sultoni Sulaymon Qonuniy edi. Aynan u hozirgi Istanbul, Konstantinopolni zabt eta olgan Sulton Mehmedning qonunlariga jiddiy o'zgarishlar kiritdi. Uning boshqaruv davrida imperiya sarhadlari anchayin kengaydi. Sulaymon Vengriya, Bosniya va Gersegovaniya g'arbiy Gruziya, Livaning bir qismini bosib oladi. U imperiyani 46 yil davomida boshqarib, 48 ming kilometrdan ortiq hududni otda bosib o'tdi. Ammo Sulaymon imperiya taxtini shunchalar sevardiki, uni hech kimga ishonmasdi. Hatto o'g'liga ham. Shu bois katta o'g'li shahzoda Mustafoni Eron hukmdori shoh Taxmas bir bilan aloqasi bor degan shubha tufayli 1553-yilda qatl ettiradi. Ba'zi tarixchilar shahzoda Mustafoning qatl etilishida malika Xurramning qo'li borligini ta'kidlashadi. Xususan Sultan Sulaymon Eronga qarshi yurish boshlaganida bosh vazir Rustam Poshsho shahzoda Mustafoga otasining armiyasiga qo'shilishni taklif qiladi. Shu vaqt oralig'ida Rustam Poshsho Sultan Sulaymonga shahzoda Mustafa Safaviylar bilan til biriktirib, bu yerga kelib, sultonni taxtdan ag'darmoqchiligini aytadi. Mustafa Rustam Poshshoning taklifini qabul qilib, otasining qo'shiniga qo'shilish uchun yo'lga chiqadi. Sulaymon esa buni fitna deb o'ylab, uni qatl etishni buyuradi. Mustafa otasi bilan uchrashgani chodirga kirganida qo'riqchilar tomonidan o'ldiriladi. Xalq shahzoda Mustafoni bo'lajak sulton sifatida bilar edi. Shu bois Xurram va Rustam Poshshoni hatto Sultan Sulaymonni bu adolatsiz qatl uchun ayblashgan. Lekin boshqa tarixchilar bo'lsa, haqiqatan ham shahzoda Mustafa Safaviylar bilan til biriktirgani haqida ma'lumotlarni tasdiqlagan.